Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ellezî senne lena qiyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bizlerge bidar otazmakını sünnet kılgen Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavatu durudlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Bugün Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın halkları doğrusu da Allah subhanahu ve ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde koldan kegenece hareket kılamız. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın özleri kıladigan berdevam dualarından biri Allahümme ahsin halki ve huluki deyiş edi. Yani Allah'ım benim halkımını, yani tüzülüşümünü ve hulkumunu, ahlakımını güzel kılgın deyip daimi ravişte dua kılıp durar ediler. Aslında Allah subhanahu ve ta'ala özünün efzal peygamberi Muhammed ibn Abdullah salavatullahi ve selamuhu aleyhine en güzel tarzda yaratken halk kılgan edi. O zatı ve barakat tene tüzülüşleri, taşkı korunuşları da bikam-ı kust en güzel insan ediler. Ana şu halk, yani ki taşkı korunuşu, tene tüzülüşlerini hem sahabe-i kiramlar cüda itibar bulan organişken ve siz bilen biz kelgusi ümmetinin evlatlarına rivayet kılıp kaldırışken. Ana oşa rivayetler onların bizni dilimizge tercümesi ve çünkü oşagan malumatlar bilip koyuşumuz lazım ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sıfatları da aytiladigan en pas derecedeki narsa bo'ladi. Çünkü o kişinin güzellikleri, sıfatlarını to'liq vasf qilishga odam bolasining tili ojiz, yozishga qo'li ojiz. Ko'rganlarni aytib berganlari, qilingan rivoyatlar, ularning tarjimalari u zoti va barakotni haqidagi eng ojizona, eng past darajadagi bir narsa deb bilish kerak. Aslida esa o'sha aytilayotgan, deyilayotgandan qancha-qancha ming marta, million marta ziyoda go'zallik, bekamu ko'zlik, yaxshilik borligini doimiy ravishda esda tutishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shaxslarini, qomatlarini, yuzlarini, tanalarini ko'rgan odamlarning rivoyat qilishlaricha hammalar bir ovozdan aytadilarki, men u zotni ko'rishimdan avval ham, ko'rganimdan keyin ham u zotga yaqin yo'laydigan chiroyli odamni ko'rganim yo'q deydi. Ya'ni umrida rivoyatlarni, umrida ko'rgan odam bolasini ichida eng go'zali Rasuli Akram alayhissalatu vasallam. Buni o'sha sahobalarni hammasi alohida ta'kidladilar. Men bundan avval ham, undan keyin ham onam, otam fido bo'lsin u zotga, u kishiga o'xshagan kishini ko'rmadim deyishadi. Ba'zi birlari aytadilarki, men Rasuli Akram alayhissalotu vasallamni ko'zim tushib qomatlarini ko'rishim bilan ko'zim quvonchga to'lar edi deydi. Ko'nglim sururga to'lar edi. Ya'ni ko'rganda o'zi yuragi hapqib quvnab
dunyodagi hamma narsani unutib rasulullohga mahliyo bo'lib qoladigan darajada bo'lishar ekan. Ana shu demak o'zlaridagi ehsosni, quvonchni, his tuyg'uni rasuli akram alayhissalotu vassalomning muborak jasadlarini ko'rib rivoyat qilgan sahobalar doimiy ravishda ta'kidlab kelganlar. Ana shunday rivoyatlarni ko'pida aytiladiki, rasuli akram alayhissalotu vassalom o'rta boy inson edilar. Bo'ylari o'rtacha edi. Novcha ham emas, pakana ham emas. Ko'rgan odam bu kishi novcha ekan ham demaydi. Bo'ylari biroz pastroq ekan ham demaydi. O'rta bo'y, o'rta qomatlik, ya'niki mu'tadil, go'zal bir inson edilar. Tanalarini rangi to'g'risida so'zlagan raviylar aytadilarki, u kishi oppoq emas edilar. Shuningdek, bug'doy rang ham emas edilar. Balki ikkisini o'rtachasida qizg'ish oq rangdagi ko'rgan odam quvonadigan darajadagi tiniq ranglik zot edilar deyishadi. Demak, oppoq emas ekanlar. Qora bo'lib qoramtir ekan, bug'doy rang ekan ham deydigan darajada emas. Undan oqroq, oppoqdan qoraroq va nima oq qizg'ish, ya'ni tanalarini ustidan bir oz qizil qizg'ishlar bilinib turar ekan, chiroylik ma'noda, go'zallik ma'noda. Ana shu ravishda tanalarini, terilarini muborak rangi rasuli akram alayhisolatu vasallamni shunday tarzda vasf qilinadi. Raviylar aytadilarki, rasuli akram alayhissalotu vassalom yelkalari keng zot edilar. Yelkalik odamlar, ya'ni yelkalari tormas yoki bir qishirgan emas, to'g'ri, yeng keng yelkalik, ko'rkam yelkalik zot edilar. U kishining ko'zlari deyiladi raviylarni aytishlaricha keng edi. Keng edi degani, ya'ni bunday bir qisiq darajada emas, katta bo'lib xunukka ham o'tmagan, o'rtacha nihoyatda chiroyli bir shaklda edi. Ko'rgan odam, uzoqdan ko'rgan odam surma qo'yib o'tdilar ekan, shekilli deb aytar ekan birinchi ko'rgan odam. Surma qo'yganga o'xshab ko'zlari chiroyli, bunday qora nima bo'lib turar ekan, yaqinroq borib qarasa surma yo'q. Ya'ni ko'zni chiroyi shu tug'ilganda shunday chiroyli bo'lib tug'ilganlar. Og'izlari ham keng edi deyiladi. Ya'ni kichkina haligi nima deydi? Ko'rimsiz og'iz emas. Og'izlari keng, chiroyli, chunki xatiblarga kerak, ularga zarur bo'lgan sifatlardan biri og'izni kengligi bo'ladi. Og'izi keng odam nutqini yaxshi qiladi. Nutqi ta'sirli bo'ladi, ovozi yaxshi chiqadi, ovozni boshqarish ham o'ng'ay bo'ladi. Ana shu sifatlarning barchasi rasuli akram alayhissalotu vassalomda bor edi. Rasuli akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning yuzlari demak dumaloq shaklda. Cho'zinchoq emas, yotiq bunday kengaygan emas, dumaloq shaklda edi deyishadi. Rasulullohni ko'rib rivoyat qilgan odamlardan yuzlari qilichga o'xsharmidi deb so'rashganda, yo'q, to'lin oyga, quyoshga o'xshardi deb aytishgan. Ana yuzlaridan ana shu oy to'lgan vaqtidagi kabi, quyoshdagi kabi bir insonni o'ziga jalb qiladigan yog'duga o'xshagan narsa bilinib turar ekan. Xushro'y, xushro'y oqidilar deyiladi. Ya'ni ko'rgan odam havas qiladigan darajada yuzlari chiroyli, rangi ham yuzni chiroyli, har bir ko'rgan odamga quvonch bag'ishlaydigan darajada ajoyib bir holatda edilar. Rasul akram alayhissalotu vassalomning qo'l oyoqlari katta qo'l oyoqlar jumlasiga kirardi deydi. Ya'niki kichkina, qandaydir qisqa yoki bir ko'rimsiz ma'nolari yo'q ekan.
haqiqiy, to'la, go'zal, chiroyli qo'l, oyoq hisoblanar ekan. Boldirlari ozg'ini deyiladi. Ba'zi bir boldirlar semirib ketadi g'alati bo'lib. Bu ham yaxshi emas. Rasul akram alayhisolatu vasallamning boldirlari demak, o'sha go'shi oz tarzda ekan. Tovonlarini ham go'shi oz edi deyiladi rivoyatlarda. Ikki kiftlarini o'rtasida nubuvvat muhri bor edi. Uni muhrin nubuvva deridi, anbiyolarni muhri edi deyiladi. Mana shu rivoyatdan bilinadiki, hamma nabiylarda ham shu muhrin nubuvva degan alomat yelkani o'rtasida, ikki kurakni o'rtasida bo'lgan ekan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'sha muhri nubuvvatlari tuxumga o'xshagan, badanni ichidan turtib chiqib turadigan bir, demak, shakl bor edi. Bu payg'ambar ekanliklarini alomatlaridan bir alomat edi. Muhr degani muhrda o'zimiz qo'yadigan muhr. Xuddi shu narsani nimasi bor edi. O'tgan suhbatlarimizdan bir odam bittasi so'radi, muhrni buva nima degan ma'noda. Shunda aytdik, ayniqsa Rasul akram alayhissalotu o'sha muhr nubuvvalari rivoyatlarda aytiladiki, tuxumga o'xshagan turtib chiqib turar edi, ustida bir nechta tuk bor edi deydi. Tuk jun bor ekan, o'shini ham aytishgan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning muhr nubuvvalari to'g'risidagi asosiy va mashhur rivoyat Salmon Farsi radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Salmon Farsi o'zi Fors davlatida yashagan. Xo'p, Forslarni otashparas, olovparaslarni ibodatxonasida olov yoqadigan kishi bo'lganlar. Keyin yo'lda yurib, boshqa dinlar bilan tanishib, ular haqiqat ekan deb ularga o'tib, ulardan oxirgi zamon payg'ambarining sifatini eshitib, boshqasiga o'tib, boshqasidan boshqasiga o'tib, oxir borib Arabiston yarim orolarga yaqinlashib qolganlarida oxirgi ustoz o'sha oxirgi zamon payg'ambarni chiqadigan vaqti yetib keldi. Palon demak sifatlarga ega bo'lgan shahardan chiqadi. U payg'ambarni bunday sifatlari bo'ladi. Misol uchun sadaqani yemaydi, hadiyani yeydi, ikki kuragini o'rtasida muhrin nubuvvati bor degan ma'lumotlarni o'sha oxirgi ustozi aytib turib vafot qilgan. Shundan keyin Salmon Farsi o'sha aytganlarini o'qib, demak Arabiston yarimorlarini o'rtasiga qarab yurish kerak ekan degan tushuncha bo'lganda, shu yo'lni axtarib o'sha tarafga ketayotgan karvonlarga meni ham olib ketinglar deb iltimos qilgan. Ular bo'pti deb o'ziga xizmat qildirib, u odamni olib borib Madinaga borganda bizni qulimiz deb Madinalarga sotib yuborgan. Bir odam sotib olib, u kishini bog'ida ishlatgan. Xurmolariga qarab boshqa ishni qaroli bo'lib ishlab yurgan qul. Islom tarqalib, keyin Rasul akram alayhissalotu vassalom Madinaga hijrat qilib kelganlaridan keyin gap tarqalgan. Makkadagi payg'ambar kelibdi, yuribdi ekan, u bo'pti ekan, bu bo'pti ekan degan gap tarqalganda, keyin Salmon Farsi o'zi qarab turgan bog'dan mevani uzganda izlab Rasul akram alayhissalotu vasallamni topib borgan. U kishi sahobalar bilan o'tirgan ekanlar, olib borib xurmoni qo'yib, olinglar. Xo'p, deganda bu nima deb so'raganlar? Hadiyami, sadaqami? Sadaqa. Unaqa bo'lsa men yemayman, sizlar yeyinglar deb sahobalarga iltifot qilganlar. Salmon Farsi ichida ha bitta alomat chiqdi. Ertasiga yana olib borib qo'yganda bu nima deb so'raganlarda hadiya deb javob berganda bismillahir rohmanir rohim deb olib yeyishni boshlaganlar. Ha, ikkinchi alomat ham chiqdi deb keyin shu aylanib u yoqqa o'tib, bu yoqqa o'tib orqalaridan hadib ko'z qiri bilan ali muhr nubuvvati ko'rmoqchi bo'lib ko'z tashlab urganiga Rasululloh sezib qolib ridolarini tushirganlar.
Shunda yana Mohir Nubuvani ko'rib, o'zini tashab shahodat keltirib, musulmon bo'lganliklari to'g'risida rivoyatlarda aytiladi. Mana Rasulullohni Mohir Nubuvalari asosiy payg'ambarlik alomatlari tanalaridagi ana shu narsa bo'lgan. Bu juda ko'p rivoyatlarda kelgan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning tana tuzilishlari, qaddi qomatlari mana shu shaklda bo'lgan. Keyin rivoyatlarda aytadilarki, yurganlarida yerni demak to'liq bosib, xuddi tepalikdan tushib kelayotgan odam yurgandek shaxdam yurardilar. Yurganlarini ko'rgan odamlar u kishini qadamlariga ostiga yer o'ralib kelyapti deb o'ylardi. Sizlarga o'xshab sudralib yurmasdi deb eshitib o'tirganlarga shuna deb tanbih berib gapirgan roviy. Ya'ni yurishlari shaxdam, baquvat, ildam, xuddi yurganlarida shunday bemalol yuradilarki, yer o'zi o'ralib u kishini oyog'ini tagidan o'tayotgandek bo'lib turadi deb sifat qilishgan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning muborak sochlari to'g'risida ham rivoyatlarda alohida ta'kidli gaplar kelgan. U kishini muborak sochlari deyiladi. Juda qattiq jingalak ham emas edi. Juda bo'sh, yumshoq bo'lib osilib turadigan darajada ham sochmas edi. Balki ikkovining o'rtasida qalin va to'lqinga o'xshab turardi deyiladi. Soch qalin, o'ta jingalak emas, juda bo'sh ham yumshoq emas, to'lqinga o'xshab turar edi. Rivoyatlarda ba'zi rivoyatlarda aytiladiki, Rasul akram alayhissalotu vasallamning sochlari orqalarida quloqlarini yarimiga tushib turar edi. Ikkinchi rivoyatda quloqlarini yumshoq joyiga tushib turar edi. Uchinchi bir rivoyatda yelkalariga tushib turar edi deyilgan. Uzunligi sochining uzunligi. Buni men o'sha kitobda ham sharh qilganimda shuni yozdim, boshqada ham. Bu endi o'sha sochlarini oldirganiga qarab, yangi oldirgan paytlarda bu yerda bo'lgan, quloqni yarimida, biroz o'sganda bu yerga tushgan, juda o'sganda yelkaga tushgan holatlari bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning soch soqollarida moshkichirlik, ya'ni bir oz oqlari bor edi deyiladi. Bir oz oqi bor edi. Sochni moylab olsalar oq yo'qolib qolar edi. Rasul akram alayhisolatu vasallam ko'proq sochlarini moylab yurganlar. Zaytun bilan boshqa o'sha moylaydigan narsalar bilan moylaganda oq yo'qolib qolar ekan. Soch qurib, quruq bo'lib, ya'ni to'zib qolganda oqlari, tolalari ko'rinib chiqib turar ekan. Vafot etgan paytlarida ham oq uncha ko'paymagan edi deydilar. Sanasa bo'ladigan darajada oq bor edi. Xolos. Rasul akram alayhissalotu vasallamning muborak sochlari oldirilgan paytda sahobalar taqsimlab bo'lishib olganlari ko'p rivoyatlarda bor. Ayniqsa hajga borganlarida hajda o'zi ibodat uchun soch oldiriladi-yu. Ana o'sha hajni soch oldirishini amalga oshiruvchi uchun sartaroshlarini chaqirib o'tirganlarida sartarosh kelib boshlarini o'ng taraflarini olganlar. Undan oldin bir narsa aytaylik. Rasulullohning sochlari to'g'risida yana Rasululloh sochlarini tarash uslubini ikki xil qilganlar. Payg'ambar bo'lgan paytlarida shunday oldiga butun tushirib turib tarab yurganlar. Farq ochmaganlar. Nimaga deyilsa, o'sha paytda musulmonlar bilan mushriklarning o'rtasida har bir narsada tortishuv bor edi. Har bir narsada tortishuv, uni qanaqa qilamiz, buni qanaqa qilamiz, ular unaqa qilar ekan, biz bunaqa qilamiz degan gap bor edi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlariga bir masalada Allohdan amr kelmasa, ahli kitoblarni qilganini qilardilar. Chunki ahli kitoblar, ya'ni Allohdan ularga ilohiy tushgan kitob tushgan qavmlar musulmonlarga mushriklardan ko'ra yaqin. Chunki ularning ham kitobi bor, ularning ham payg'ambari bor, ular ham Allohga ishonadi, mushriklar buna emas. Shuning uchun o'sha paytda bir muddat dedilar, sochlarini oldiga tarab yurdilar.
keyin Allohning amri kelgandan keyin farq ochadigan bo'ldilar, o'rtadan bu yoqqa bu yoqqa qilib tarashni yo'lga qo'ydilar. Endi nimaga qaytamiz yana? Haj paytida soch oldirishlariga. Soch oldiradigan payt kelganda chiqib o'tirdilar, sartaroshlari kelib o'ng taraflarini sochini olganda Abu Tarha radhiyallohu anhu ga berdilar. Sochlarining yarimini Abu Tarha oldilar. Qolgan charq tarafini olganlarida keyin sahobalarga berdilar, hamma taqsimlab bo'lib oldi. Ana shu soch toralaridan hozirgacha musulmon o'lkalarida mo'min musulmonlar tarafidan e'zozlab, avaylab olib kelinayotgan toralar bor. Hozir Istanbulda To'pqopi degan katta ko'rgazmaxona bor, muzey bor. Shunda shishani ichida qo'yib qo'ygan ko'rsatishadi. Bizda ham bor edi. Bizda ham bor edi. Mana bu hozirgi Hasti imomdagi kutubxona bo'lgan Mushafi Usmoniy saqlanayotgan joyini Mo'yi Muborak masjidi deyiladi. Rasulullohning muborak sochlari qo'yilgan masjid bo'lgan. Ana shu Mo'yi Muborakka sohib bo'lgan bir xonadon bo'lar ekan. Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning sochlari o'shalarda turar ekan. Yilida bir marta bayram kunlari olib chiqishar ekan. Shuni ko'rgan odamlar menga aytishib bergan, oq tuya bo'lar edi. Haligi xonadonning kattasi butun oq kiyim kiyar edi, salla o'rar edi. Keyin bir shisha idishini ichida olib chiqar edi, tuyani ustida turib. Xalqni o'rtasiga kelganda boshiga ko'tarar edi, hamma yana keyin yig'lab salovat aytib, demak, o'sha Mo'yi Muborakni ko'rishar edi deb aytib berganlar. Yani bizni Toshkentimizda ham o'sha nimadan Rasul Akram alayhisolatu vasallamning muborak sochlaridan bir tola bo'lgan. Rasul Akram alayhisolatu vasallamning sochlari ana shu tarzda go'zal, chiroyli, u kishi doim yuvib, tarab, moylab qarab yurardilar. Oysha onamiz ko'proq o'sha demak sochlarini qarab, taglarini ham tozalab, moylab, yuvib, tarab qo'yardilar. Sochlariga nihoyatda ehtimom berib yurardilar. Yana roviylar Rasul Akram alayhissalotu vasallamning xalqlari tashqi demak ko'rinishlariga oid narsalarni ichidan alohida ta'kidlab u kishining xushbo'yliklarini rivoyat qilishadi. Rasul Akram alayhissalotu vasallam mushku ambardan ham xushbo'yroq zot edilar deydi. Ertalab bomdod namozini o'qiganlaridan keyin namoz o'qigan joylarida kun chiqquncha o'tirardilar zikr qilib. Rivoyatda shunaqa deyiladi. Quyosh ko'tarilib bo'lgandan keyin o'rnlardan turib tashqariga qarab yurganlarda odamlar kelib so'rashardi deydi. Ravi aytadi, hamma so'rashib Rasulullohning qo'llarini yuzlariga surta boshlashdi. Keyin men ham borib turdimda, yaqinimga kelganda qo'llarini ushladim, yuzimga surtdim. Qo'llari dedi, muzdek qo'limga xush yoqdi va hali yuzimga surganimda xuddi mushki ambarni hididan ko'ra bir qancha marta ziyoda hid dimog'imga urildi. Deydi. Boshqa bir roviy aytadiki, Rasul Akram alayhissalotu vasallam ana shu tarzda masjiddan chiqib, kattalardan so'rashib, ular qo'llarini ushab yuzlariga surtgandan keyin oldilaridan bolachalar yugurib bordi, kichkina bolachalar. Yugurib bordilar. U kishi bolalarning boshini silab-silab, erkalab, hammasini, demak, boshini silab, yuzini silab, kelib, "Meni ham boshimni siladi" dedilar. Boshimni silaganlarida, yuzimni silaganlarida qo'llari muzdek tegdi-da. O'sha muborak qo'llaridan atir purish misk sotadigan odam xaltasidan qo'lini chiqarib, birovga og'ziga tutgan, burniga tutgandagi hiddan yaxshiroq hid keldi deydi. Ana Rasul Akram alayhissalotu vasallamni tabiatan ana shunday Alloh subhanahu va taolo dunyodagi eng xushbo'y mushku ambarlardan ham hidlarini chiroyli xushbo'y qilib qo'ygan edi. Rasul Akram alayhissalotu vasallamning 10 yillik
Demek Madine-i Munavvara'daki hayatlarında daimi ravişte hizmetlerinde bulgen büyük sahabi, yaş sahabilerden Enes İbni Malik radıyallahu anhu rivayet kılediler. Aytadılar ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir günü kündüzü gelip biznikide uxladılar. Uykuya yatırlar kündüzü. Adatta peşinden keyin buladı buna. Kaylula peşinden aldın. Hava isigen payıttı. Yatıp uxlap kalıp terlediler dedi. Resulullah'ını uxlap yatıp terlegerlerini körüp Ümmü Süleym bir şişe idiş ap geldi. Ümmü Süleym Hazreti Enes'in anaları. Abu Talha'nın ayarları. Abu Talha Hazreti Enes'e ogey ata buladı. Ümmü Süleym Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ile karındaş ayar. Barça analarımızın kelin kilip o kişinin aldığı apkırgan hem şu Ümmü Süleym. Yani ki Resulullah'ın hizmetleri de daim bulgeledigen ayar. Mahrem. Yani şunun için üleriye kirbem yata uğradı. Resulullah yasa o kişi etrafı da hizmetlerini hem kıra uğradı. Ana o şimdi terleyetkenlerini ter çıkayıp ahiretkenini körüp Ümmü Süleym idiş apkırıp deydi. Terini sildirip şişeye sala başladı deydi. Şunda Resulullah oğlan ketip Ümmü Süleym ne makri yapsan dediler. Allah'ın Resulü terinizini al yapman biz hoşboyumuzga koşamız dedi deydi. Müşkü ambarını yakşılak kılamız deyip Resulullah'ın terini koşmaksa. Mübarek akkan terlerini aşı müşkü ambarını ilişkiye koşsa haliki yakşı bularak. Hani Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın demek mübarek terleri şu derecede, hoşboylikleri şu derecede bo'lgan. Ondan keyin raviler Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın külgüleri doğrusundaki rivayetlerini keltirediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bamdat namazını okup, kıyas çıkınca namaz okuyan caylarda zikir kılıp oturgallardan soyun. Ornalardan durup sahabalarla soruşup hemme cayga çıkanırken çıkıp oturup Allah'a dayındı. Oturup bazı bir gaplarına gaplaşırdı. Otken ketkenden gaplaşırdı. Tarıhtan gaplaşırdı. Keyin kızık kızık cayları kese külüşerdi. Sahabalar külgende Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam tebessüm kılar ediler. Yani o kişi kahkaha atıp külmegenler. Tebessüm kılar ediler. Bir rivayete etediler ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam samtları yani cim turuşları uzun külgüleri tebessümden ibaret zat ediler. Bazı bir rivayetlerde Resulullah küldüler, tişlerini ak görünüp gitti degen rivayetler hem var. Ana Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vakti kegende hazır mutayiba kigerler, sahabalar bilen koşulup birge külüş gerler, lekin külgüleri meyyarı da bugün. Ya uzlarını koyuvarım, hahalap yatıp kaladığan, ha? Ya ki avazları bütün hananı tutup getirdiğin derece demez. Tebessüm, şu külgü, bana şimdi bir çıraylık halet bilen külgelerini rivayet kıladı, raviler, kurgan, sahabayı, kiramlar. Habibimiz, şefaatçimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın kelamları, sözdeşleri doğrusudaki rivayetlerde aytiladi ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam dana dana kılıp gapirardılar. Sizlerge okşap, şaşılıp, suvap gapirmesidiler. Deyişedi. Bizde suvab deyiladi. Arapçada sardan degan. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gapirganlari de gaplarini eşitip turgan adam yodlab olar edi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gapirganlari de gaplarini eşitip turgan adam sözlerini sanasa bolar edi. Deyişedi raviler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gapirganlari de bazı bir gaplarını üç marta tekrarlar ediler. Yani ki muhim gap, köpçülükte uxturuş gerek bogan gap, alohida e'tiborga sazovor bo'lgan gap bo'lsa, bitta gapni üç marta birin ketin tekrarlar ekanlar.
mana shu odat, mana shu ta'kid, mana shu odob, mana shu sunnat. Bu bor narsa. Hozir ana shu ma'noda misol uchun men kitobga yozib bir yerda bir gapni aytib, oxiriga kelib yana takrorlab qo'ysang, muharrirlar o'chirib qo'yadi. Nimaga o'chirding buni desa, u kitobda avvalda kelgan yana kelib qopti deydi. Shu odamlarga o'zi kerak, mana shu musulmonchasi shunaqa bu. Rasululloh shunaqa 3 marta takrorlaganlar. Qur'onda ham bir narsani mana pabiyaya ala robbikum atukadibani bir surada qayta-qayta keltirgan. Odamlarga shuni ta'siri bo'ladi. Desang yo'q deydi. U avvalda kelganini bu yerda qilsa bo'lmaydi. Bizga shunaqa o'rgatishgan. Senga kim o'rgatgan? Yangi palonchi deb o'zbekcha emas familiyani aytadi. Ustozi demak boshqa yoqdan kelgan odam bo'ladi. Ana mana shu narsalar nihoyatda keraklik, nihoyatda zarur hammamiz bilib qo'yishimiz demak foyda bo'ladigan gaplardan hisoblanadi. Yana Rasul akram alayhissalotu vasallamning xalqlari, tashqi tuzilishlari va shunga oid sifatlari to'g'risida so'z yuritadigan roviylar u zoti va barakotning uyqulari to'g'risida ham rivoyatlarni keltirgan. Rasul akram alayhissalotu vasallam payg'ambar bo'lib u kishiga vahiy kelgunicha oddiy odamlarga o'xshab uxlar edilar. Misol uchun rivoyatlarda aytiladi, Ka'bani yaqinida Hamza ibn Abdul Muttalib akalari, Muhammad ibn Abdulloh Rasululloh va Ja'far ibn Abu Talib amakini o'g'illari uchovlari yotib uxlashgan. Shunda Jabroil, Mikoil, Isrofil alayhissalom farishtalar kelishgan. Kelib bu uchovi uxlab yotganlarni yaxshisi qay biri deb Jibroil alayhissalom so'raganlar. O'rtada yotgani deb Isrofil alayhissalom, Mikoil alayhissalom javob berganlar. O'sha o'rtada yotganini olinglar bo'lmasa bu yoqqa deyilgan. Demak Rasululloh eshitmay yotaverganlar. Risolatdan oldin, nubuvvatdan oldin u zotni uyqulari oddiy insonlarning uyqusi kabi bo'lib, uxlab yotganda atrofdagi narsalarni sezmaganlar, so'zlarni eshitmaganlar, ma'nosini anglamaganlar. Lekin nubuvvatdan keyin esa u zoti va barakotni ko'zlari uxlardi-yu, qalblari uyg'oq edi. Oysha onamiz rivoyatda shuni aytadilar. Ey Allohning rasuli, siz qanday uxlaysiz deb so'ralganda, ko'zim uxlaydi, qalbim uyg'oqdir deganlar. Haqiqatan Isro hodisasi bo'lganda Ummuxonini xonadonida uxlab yotganlar, ko'zlari uxloq bo'lgan, lekin Jabroil alayhissalomning kelganlarini bilganlar, Isroga, Mi'rojga birga ketganlar. Boshqa joylarda ham mana shu ma'lumotlar bor. Chunki nabiylarning barchalarini ko'zi uxlaydi-yu, qalbi uxlamaydi. Qalbi uxlasa, mabodo vahiy kelib qolsa, uxloq holda bo'lsa, qalb qabul qila olmay qoladi. Ana shu vahiy kelishini e'tiboridan Alloh o'zining nabiylarini, demak, ko'zi uxlasa ham qalbini uxlamaydigan qilib qo'yadi deb aytilgan. Xo'p, Rasul akram alayhisolatu vasallamning xalqlariga oid, tashqi ko'rinishlariga oid rivoyatlarni muxtasari mana shundan iborat. Yana qaytarib aytamanki, bu ma'lumotlarni u zoti va barakotni haqlaridagi eng ojiz, eng past saviyadagi, eng arzimas bir ma'lumot deb qarash kerak. Haqiqati bundan ming marta, million marta afzal deb tushunish kerak. Rasuli akram alayhissalotu vasallamning o'zlari muborak hadislaridan birida marhamat qilib, innama bu'ithtu li utammima makarimal axloqi deganlar. Men karamli axloqlarni tugal qilish uchun payg'ambar etib yuborilganman.